Qadrli do'stlar, biza hozir bu obyektimizni, ya'ni ukamni uyidagi ishlarimizni bitirdik. Bitiryapmiz. Hali bitirganimizcha yo'q, endi bitiryapmiz. Bitta ikkita ishlari bor. Bugun mana polga краска surtdik. Hali qurib успеть qilmadi. Zinalarimizni terdik, мрамор ni. Bu holatda kafel olib kelib, ko'rishlaringiz mumkin, mana usti как toshga o'xshaydi. Zinamiz bitdi. Lyustralarni osdik. Шпаклёвка ranglardan chiqdi. Bu uyimiz жидкий обой bo'lgan. Endi yaxshilab qurib olsa, Xudo xohlasa, обой da yopishtiramiz.